Салом, дуслар! Агарда каналимизга янги бўлсангиз, подписаться ҳамда лайк тугмасини босиб қўйишни унутманг. Қўнғироқча тугмаси ҳам ёдингиздан чиқмасин. Эслатма учун узр сўраймиз. Сеганда оғриқ ачишар экан, лекин бегона аёллар билан бўлмаган. Дўстон, дўст. Сеганда ачиши бир нечта сабаблари бўлади. Мен буни мана тўғри тушуниш керак. Нима механизм ачиш? Масалан, qandaydir bir kasallik yuqtirgan bo'lsak, jinsiy a'zoni olatib, birinchi eng yupqa qismi shilliq qavat. U juda ham nozik. O'sha mikrobuni yegandan keyin o'sha joy ochilib qoladi. Keyingi ruschasiga aytganda sloy deymiz. Keyingi qavat bu nerv tolalari joylashgan. Endi sidikni peshob tarkibida tuz bo'lgani uchun o'sha sidik chiqayotgan paytda achitib tushadi. Xuddi yaraga bir tuz sepganday holatni kuzatishimiz mumkin. Bu birinchisi. Endi ikkinchisi holat qachon bo'ladi, ya'ni achishish. Ayrim insonlarda modda almashinishi buzilishi hisobiga buyragida ko'p tuzlar va hattoki toshlar paydo bo'lishi mumkin va o'sha tuzlar toshlar chiqayotganda sidik yo'llarini qirib shikast yetkazib, unaqa holatda ham shunaqa achish kuzatilishi mumkin. Endi uchinchisi prostata bezi yallig'langanda ham bu holat kuzatiladi. Ayniqsa bu har safar jinsiy aloqa qilgandan keyin prostatani ichidagi mikroblar sidik kanalini ichiga tushadi va inson 1-2 kungacha achishib yuradi. Peshob qilganda keyin 1-2 kundan keyin bu o'tib ketadi. Ya'ni ko'rib turibsizki, bu yerda mana 3 ta holat haqida gapiryapmiz. Avvalambor buni ajratib olish kerak. Endi bu do'stim haqida gapiryapsiz. Agar haqiqatda sizni do'stingiz bo'lsa, bu bitta narsa. O'zingiz iymanib do'stim deb gapirayotgan bo'lsangiz, bu boshqa narsa. Bizaga ham ko'pchilik bemorlar keladi, hech kim bilan bo'lmaganman deydi. Lekin hali kasallik yashirsang, ism oshkor qiladi deydi-ku, o'sha analiz olganimizda keyin chiqib keladi qandaydir mikroblar, infeksiyalar. Buni ham bir hisobga olib qo'yish kerak. Voy mahliyo! Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'savdo.ru ni tavsiya qilamiz. Ajoyib imkoniyat. Agarda siz onlayn konsultatsiyada ushbu vrach bilan suhbatlashishni istasangiz, o'zingizda yuz berayotgan muammolarga yechim topishni istasangiz, ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram orqali yozishingiz ham mumkin. Assalomu alaykum barchaga. Mana o'rtoqlar, mana yaqindagina Instagram profilimga Al-Hadaya kapsulalarini tavsiyasini joylashtirgandim va oradan mana 1 oy vaqt o'tdi. Juda ham ko'pchilikda savollar tug'ildi. Qanaqa ekan, foydasini sezdingizmi? Nimaga so'nggi paytlarda faqat sport zallarida reklama qilishyapti? Faqat sportmenlarga chiqarilganmi? Yo'q, o'rtoqlar. Ushbu Al-Hadayadan har qanaqa inson iste'mol qilishi mumkin, hatto yosh bolalar ham dozasiga qarab iste'mol qilishadi. Shaxsan men va ota-onam ham ushbu Al-Hadayadan iste'mol qilamiz. Immunitetni ko'taruvchi, organizmdagi har qanday a'zolar faoliyatini yaxshilashi, yurak faoliyatini yaxshilashi, qon bosimini normada ushlab turishi bizga juda ham qo'l keladi. Davleniyasi bor insonlarga ham men Al-Hadayani tavsiya qilaman. Shaxsan meni har doim Al-Hadaya yonimda. Sizlarga ham tavsiya qilaman.